Assalomu alaykum shiriyat shaydolari, tinchliksevar yer yuzidagi barcha insonlar. Men bugun sizlarga Momo Havo so'zi degan she'rimni o'qib beraman. Bu she'rni yozish va o'qishdan maqsad yer yuzidagi hamma odam tinchlik istaydi. Bir oilada aka-uka kelishmay qolsa, ota-ona bezovta bo'ladi. Hozirgi yer yuzidagi qonli voqealarni ruhan sezib, barchamizni onamiz Momo Havoning ruhlari bezovta bo'lmayaptimi? Barcha qonun qoidalar, dinlar, shu jumladan islom dini va adabiyotlar ezgulik yo'liga xizmat qilib insoniyatni yaxshilik sari, tinchlik sari chorlab turadi. Momo Havo so'zi. Balotunda to'lg'andim, qaltis holdan uyg'andim. Ko'rib bugun yomon tush, boshdan uchdi aqli hush. Yig'lar aziz onalar, o'lik to'la yonalar, so'ngan g'uncha lolalar, baxt talashar bolalar. Butun yurtlar vayrondir, bolam ko'nglim hayrondir. Aytib endi so'zimni, eslataman o'zimni. Biring esa akasan, biring esa ukasan. Jonim bolam o'ylanglar, nechun qonlar to'kasan. Pirlaringni pirisi, menga kelar barisi. Yagonadir yaratgich, o'zi tanho buyuk kuch. Sizlar nechun olishib, kecha kunduz talashib, qizil qonlar to'kasan, kunni zulmat etasan. Hali bolam nadonsiz, fikri sayoz avomsiz, yetishmaydi ongingiz, bir xil qizil qoningiz. Haqiqatni izlagin, birdamlikni ko'zlagin. O'zi bergan kitobdan bilim olib so'zlagin. Tafakkurga cho'msangchi, axir o'ylab ko'rsangchi, aytib berar birma-bir, paydo bo'lgan qachon yer. Nasorani bo'libsiz, adam atab yurdingiz, yana kimu biringiz, odam ata dedingiz. Menku Momo Havongiz, yeva ayting kimingiz, asli o'zi bittadir, tildan bo'lgan farqdadir. Ko'p talashmang behuda, yakka ekan haq nido. Bir tanadan ochilgan, olam bo'ylab sochilgan. Bir tanadan ochilgan, bir tanadan ochilgan, olam bo'ylab sochilgan. Navdamdagi kurtaksan, o'zi bitta ertaksan. Qo'lni bersang qo'lingga, mehr solsang dilingga. Bolam baring kulasan, sevinch solib elingga. Yetishasan taxtingga, toli porloq baxtingga. Yetishasan taxtingga, toli porloq baxtingga. Yer yuzga tinchlikni Alloh hamisha saqlasin. Sog' bo'linglar.